Assalomu alaykum, Xorazm yo'llar kanalining obunachilari. Sizlarni kirib kelayotgan yangi 2022 yil bilan tabriklayman holda. Bugungi Xorazm bo'ylab sotiladigan uy-joy narxlarimizni tanishtirishni boshlaymiz. Agarda kanalda birinchi marta bo'lsangiz, keyingi uy-joy e'lonlarimizni o'tkazib bo'lmaslik uchun kanalga obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Videoda uy-joy bo'yicha yetarli ma'lumotlar keltirilmagan bo'lsa, bemalol videoda keltirilgan telefon nomerlariga telefon qilib, kerakli bo'lgan ma'lumotlarni so'rashingiz mumkin. Demak, videomizni boshladik. Urganch shahrida bowling yonida Uglovoy 6 sotix pishgan g'ishtdan qurilgan yevro remont hovlida joy sotiladi. Ipotekaga ham beriladi. Narxi 750 million so'm. Murojaat uchun telefon +99 890 719 5657. Xonalar soni 7 xonali, umumiy maydoni 600 metr kvadrat, yashash maydoni 400 metr kvadrat, manzil shaharda joylashgan, uyning qavatlar soni 2 qavatli. Shift, ya'ni potolok balandligi 3.2 metr. Mebel bilan jihozlanmagan. Uyning holati yevro remont. Bino turi g'ishtdan qurilgan. Isitish gazda. Gaz bor. Qurilish yetkazib berish yili 2011-2014 yillar. Uyda internet, podval, shkaf, telefon, garaj, konditsioner, maishiy texnikalar, kanalizatsiya, sabzavot bog'lar bor. Yaqin atrofda kasalxona, poliklinika, maktab, bolalar maydonchasi, bog'cha, avtobus bekatlari, ko'ngilochar maskanlar, restoranlar, kafelar, avtoturargoh, supermarket va do'konlar bor. Urganch davlat universiteti ro'parasida 420 metr kvadrat hovli joy kelishilgan narxda sotiladi. Narxi 90 ming dollar kelishiladi. Murojaat uchun telefon +99 891 420 17 25. Xonalar soni 5 xonali, umumiy maydoni 420 metr kvadrat, yashash maydoni 260 metr kvadrat, manzil shaharda joylashgan, uyning qavatlar soni 1 qavatli, shift ya'ni potolok balandligi 3.2 metr, mebel bilan jihozlanmagan, bino turi g'ishtdan qurilgan, suv, gaz, svetdan muammo yo'q. Isitish gazda, hammom alohida. Qurilish yetkazib berish yili 2001-2010 yil. Urgan shahar Sputnikda sentralni yo'lni bo'yida Uglovoy 450 metr qavli joy sotiladi. Silikat va pishgan g'ishtdan bo'lgan, plita bilan bostirilgan, hamma hujjati bor, joyida 100% kelishiladi. Narxi 60 ming dollar. Murojaat uchun telefon +99 891 571 66 64. Xonalar soni 8 xonali, umumiy maydoni 450 metr kvadrat, manzil shaharda, uyning qavatlar soni 1 etajli, shift ya'ni potolok balandligi 3 metr, mebel bilan jihozlangan, uyning holati o'rtacha remont, bino turi g'ishtdan qurilgan, suv, gaz, svetdan muammo yo'q, isitish gazda. Uyda yerto'la, omborxona, garaj, konditsioner, kanalizatsiya, sabzavot bog'lar bor. Yaqin atrofda kasalxona, poliklinika, maktab, bolalar bog'chasi, avtobus bekatlari, avtoturargoh, supermarket va do'konlar bor. G'alabada 5-kilometrda joylashgan hovli joy sotiladi. Hamma qulayliklari bor, qolgan ma'lumotlar telefon orqali. Batafsil ma'lumotni tepada chiqqan video orqali ko'rishingiz mumkin. Barter kvartiraga ham kelishiladi. Narxi 330 million so'm. Murojaat uchun telefon +99 897 364 98 90. Xonalar soni 5 xonali, umumiy maydoni 550 metr kvadrat, yashash maydoni 230 metr kvadrat, joylashgan joyi shahar chekkasida, uyning qavatlar soni 1 etajli, shift ya'ni potolok balandligi 3.2 metr, mebel bilan jihozlanmagan, uyning holati yevro remont, bino turi g'ishtdan qurilgan, suv, gaz, svetdan muammo yo'q, isitish gazda,
hammom birlashtirilgan. Qurilishi yetkazib berish yili 2018-yil. Urganch shahar mashin bozor yoni 2 zal va 2 spalnisi, kuxnya, vanna va tualeti bitgan hamma qulayliklarga ega 2 qavatli 210 metr kvadrat hovli joy sotiladi. Narxi 320 million so'm. Murojaat uchun telefon +99 897 527 21 21. Xonalar soni 5 xonali, umumiy maydoni 210 metr kvadrat, yashash maydoni 100 metr kvadrat, manzil shaharda, uyning qavatlar soni 2 etajli, shift, ya'ni potolok balandligi 3.5 metr, mebel bilan jihozlanmagan, uyning holati tugatilmagan, bino turi g'ishtdan, suv bor, istish gazda, gazga ulanish imkoniyati bor. Qurilish yetkazib berish yili 2018-yilda yetkazib berilgan. Uyda sauna, hammom, garaj, kanalizatsiya, sabzavot bog'i bor. Yaqin atrofda restoranlar, kafelar, supermarket va do'konlar bor. Urganch tumanida 4 xonali hovli joy sotiladi. Mo'ljal Urganch tumani, Yuqori bog', kardiologiya bolnitsa yaqinida. Maktab va kardiologiya bolnitsaga 5 minutlik yo'l. Hamma qulayliklarga ega. Gaz, svet, vodoprovod bor. Narxi 460 million so'm. Kelishiladi. Murojaat uchun telefon +99 890 713 09 19. Rossiyadagi nomer +7 905 310 80 37. Umumiy maydoni 812 m². Joylashgan joyi shahar chekkasida. Uyning qavatlar soni 1 qavatli. Mebel bilan jihozlanmagan. Uyning holati mualliflik loyihasi. Bino turi g'ishtdan qurilgan. Suv, gaz, svetdan muammo yo'q. Isitish gazda. Hammom birlashtirilgan. Qurilish yetkazib berish yili 2015-yil. Yaqin atrofda kasalxona, klinika, maktab bor. Namunali hovli joy kelishilgan narxda sotiladi. Holati yangi, yashalmagan 4 xonali. Narxi 80 million so'm. Opshi 201 million so'm. 17 yilga krediti bor. Murojaat uchun telefon +99 891 431 4001. Xonalar soni 4 xonali, umumiy maydoni 200 metr kvadrat, yashash maydoni 150 metr kvadrat, joylashgan joyi shahar chekkasida, uyning qavatlar soni 1 etajli, shift, ya'ni potolok balandligi 3.2 metr, mebel bilan jihozlanmagan. Uy turi namunali uy, bino turi g'ishtdan qurilgan, suv, gaz, svetdan muammo yo'q, isitish gazda, markaziy, hammom 2 ta hammom, qurilish yetkazib berish yili 2018-yil, uyda podval, omborxona, garaj, kanalizatsiya bor, yaqin atrofda bolalar bog'chasi bor.